Ahvol. Men sizga soch ekin degandimmi yo mo'ylab ekin degandimmi? Ahvolimni qarang. Voy, kechirasiz, bilmadim ular agar, lekin yarashgan hozir modda. Yigitim ham tashlab ketdi. Dilshod. Erkaksan. Ha, yangisini topib olasiz. Nima buni натуральный, необработанный sochlardan ekib qo'ymadingiz? Puldan muammo yo'q degandim-ku sizga. O'z sochingiz kuyib ketgan edi, hozir sizga zo'r soch ekib beramizda, xohlagan rangingizni chiqarib beramiz. Endi kechmasman. Yo'q. Mo'ylab nima kerak edi? Kimni mo'ylab o'zi bu? Bo'larkan-ku. Конечно. Luxury Hair Shop. Xohlagan turdagi sochingizni topasiz va xohlagan rangingizga bo'yab berishadi. Sochlar original O'zbekistonniki, скидка larimiz ham bor. Dilshod aka, endi olib ketsangiz bo'ladi. Men Gagarin ko'chasi, Festival Mallni yonida Luxury Hair Shopdaman. Endi mo'ylab yo'q. Моя кайф заработан потом и кровь.